Assalomu alaykum, hurmatli MyBank.uz kanali kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana Orzubek Jo'rayev. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun o'tgan videoda va'da qilganimdek bir qancha ma'lumotlarni sizlarga bermoqchiman. Ya'ni o'tgan videoda biz omonatlarni davlat tomonidan qanchalik kafolatlanganligi to'g'risida gaplashgandik va keyingi videoda banklar hozirda qancha daromad bilan ishlayotganligi to'g'risida ma'lumot beraman deb aytgandim. Mana bugun sizlarga hozirgi kunda O'zbekiston banklari mana shu 2025-yil birinchi choragi ham yakunlandi. Mana shu birinchi chorakda O'zbekistondagi banklar qay darajada foyda olib ishlaganligi to'g'risida ma'lumotlarni sizlarga bermoqchiman. Ko'rmaganlar bemalol kanalga kirib videolarni ko'rish mumkin. Albatta bank to'g'risida o'zida bir qancha savollar bo'ladigan bo'lsa, sizni savollaringizga javob beradigan videolar qo'ygan bo'lishim mumkin, chunki bank to'g'risida juda ham ko'p videolar bor. Sizga albatta o'zingizga ma'qulini topasiz degan umiddaman. Men aytgandimki, omonat qo'yayotganda bankni tanlashda bankda hozirgi kunda olayotgan daromadiga ham bir ko'z yugurtirib qo'yish kerak degandim. Buning sababi, agar bank 100% foyda bilan ishlayotgan bo'lsa, sizni erta pulingizni qaytarib berish ehtimoli ham shunga ozgina bog'liq taraflari bor. Chunki bank erta bir kun bankrot bo'lib qoladigan taqdirda siz pulni bankdan ololmasdan balki omonatlarni kafolatlash fondidan olishingiz bo'lishi mumkin. Endi o'tgan safar aytgandim, sizni 200 million so'mgacha bo'lgan pul mablag'ingiz bitta bankda 200 million so'mgacha kafolatlangan. Ya'ni siz bir bankka omonat mablag' qo'ygan taqdiringizda mabodo o'sha bank bankrot bo'lib qoladigan taqdirda ham sizga davlat 200 million so'mgacha bo'lgan pul mablag'ni kafolatlab qaytarib beradi. Mana shuni ham yana bir riskni hisobga olgan holda banklarning foydasini ham bir qarab qo'yish kerak, chunki yuqori foyda bilan ishlayotgan, yaxshi foyda bilan ishlayotgan banklar umuman bunaqa faoliyat davomida bankrot bo'lish ehtimoli juda ham past va siz pullaringizni qaytarib olishingiz imkoniyati juda ham baland. Mana shu jadvaldan ko'rishingiz mumkin. O'zbekistondagi birinchi kvartalda banklar qay darajada foyda yoki zarar bilan birinchi kvartalda yopganligini ko'rishingiz mumkin. Birinchi, ikkinchi o'rinlarda davlat banklari turibdi, Milliy bank va Sanoat qurilish bank. 3-4 o'rinlarda xususiy banklar, Hamkorbank va Orient Finans banklar turibdi. Va oxirgi o'rinlarda ham ko'rishingiz mumkin. Oxirgi o'rinlarda bu qizilcha bilan berilgan joylari bu mana shu banklar birinchi kvartalda mana shuncha milliard so'mdagi zarar bilan yopgan. Bu degani banklar zarar bilan yopgan bilan bankrot bo'lib qoldi degani emas, chunki ularda o'zlarini ustavida bundan oldingi foydalari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa yangi ochilgan banklar birinchi albatta zarar bilan ishlaydi, keyinchalik foydaga o'tib ketadi. Kredit portfeli yuqorilagan sari banklarda foydasi ham shunga yarasha mutanosib ravishda oshib boradi va yangi banklarda kredit portfelidagi summa kam bo'ladi. Shuni hisobiga foydasi kam bo'ladi. Ya'ni daromadi kamroq bo'ladi, xarajatlari ko'p bo'ladi. Shuning hisobidan banklar minusda, ya'ni zararda ishlaydi. Bu narsa ko'pincha yangi banklar uchun tabiiy holat, lekin muntazam ravishda 1 yil, 2 yil zararda ishlasa, bu albatta bankrotlikka olib kelishi mumkin. Shuning uchun sizlarga bugungi kundagi O'zbekiston Respublikasidagi banklarning qay darajada foyda yoki zarar bilan ishlayotganligi to'g'risida ma'lumotni beryapman. Endi omonat qo'ymoqchi bo'layotgan bo'lsalaringiz, shu ma'lumotlardan foydalansalaringiz bo'ladi. Yana ham aytaman, agar bankrot bo'lib ketgan taqdirda ham bankdan 200 million so'm pul mablag'igacha bo'lgan pulingizni qaytarib olishingiz mumkin. Bemalol O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga, do'stlarimizga, vatandoshlarimizga necha yildan beri ishlab kelayotgan bank xodimi sifatida aytishim mumkin. Banklarga bemalol omonat qo'yishingiz mumkin.
bu bankka bemalol ishonishingiz mumkin. Sababi bank sizga mana shu qanchadir mablag' olgan mablag'iga sizga qo'lingizga kvitansiya beradi. U bankda o'zini programmalarida yozilib boradi. Hech qanaqasiga sizni pulingiz kuyib yoki biron narsa bo'lib ketmaydi, balki pulingiz ishonchli turadi va ko'payadi. Shuning uchun oldingi videolarda ham qattiq aytgan joylarim ham bo'lgan. Pulingizni uydagi ko'rpa-to'shaklarning orasida yoki sandiq orasida emas, pulingizni ko'proq banklarda saqlaganingiz ma'qul. Sababi turgan pul albatta inflyatsiyaga uchraydi. Turgan pul o'zini qiymatini yo'qotadi va siz qanchadir pul mablag'ingizni nominal qiymatda emas, real sotib olish qiymatida kamaytirgan bo'lasiz. Ya'ni kim sizni bugungi 1 million so'm pulingiz 1 yildan keyingi 1 million so'mlik tovarda bugun olib turgan tovaringizni 1 yildan keyin ola olmay qolishingiz mumkin. Bankda omonat turgan pulingiz esa ham foiz sig'adi. O'sha 1 yildan keyin o'sha 1 million pulingizga o'rtacha 200 ming, 220 ming, 230 ming so'm pul mablag'i qo'shilishi mumkin. Endi mana shu banklarda foydalari to'g'risidagi, daromadlari to'g'risidagi ma'lumotni to'g'ridan to'g'ri mening Telegram kanalimda yoki bo'lmasa Instagram profilimda ko'rishlaringiz mumkin. Orzubek Jo'rayev deb yozilgan, bemalol izlab topishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Orzubek Jo'rayev. Like bosishni unutmanglar. Xayr.